Kuchugimni davolatishim kerak. O'shanga man bilan sotmoqchi edim. Kuchugini? Да, kuchugini. Bo'ldi. Hisoblab berasizmi? Albatta. Nima kuchuk o'zi u shunchalik? Doberman, eshitganmisiz shunaqasini? Просто Eshitganmiz. Ovqat yemayapti-da, mazasi yo'q, davolatish kerak. Balkim uxlayotgandir, turg'izib ko'rmaydingizmi? Yo'q. Doberman kuchugga ovqat. Doktor ham palon pulli dorilarni yozib berdi. Xo'p, 57 52 gramm ekan, 750 proba. Xo'p, bugun manimcha 1 million 350 dan qilib bera olamiz. 77 million 652 ming bor sizga, 78 million qilib bera olaman. Yetadimi? Qo'shing yana ozgina, man buni ham hisoblaychi. Hop, bu boshqacha. Uni ikki xil turi bor, tilla, tilla emas. Bu tilla variant ekan, lekin yupqa ekanda. Tilla Kichkina bo'lmasa asali. Kim yeyadi u? Xo'p, qarang, 78 million, buniki sal yuqori proba bo'ladi. Xo'p. 1 million 620 ming, o'zi yupqaligiga gramm ham kichkina ekan. 1 million 620 ming bo'lsa, ustida ozgina мусор bor edi, mayli. Xo'p, 15 million, 16 million tekis и 78 million. Общий 94 million bor sizga. Tekis qilib 95 bera qoling. O'zi to'g'risi, mana bu yerda ozgina narsalar bor, minus qilmadim. Просто sal antikvaturaga kirgan. Keyingisida ham sizga kelaman, tekis qilib ketaylik-da. Просто aytyapman, mana qimmat dorilar yozib tashladilar-da, o'shaning uchun. 95 millionga kuchuk davolatsangiz, bilmadim. Endi biz O'zbekistonda yashayapmiz, mayli, Hozir siz 95 uni qilib bitta beraman. ko'ring. 95 beraman, faqat bitta tekshirib olaman, biladimi? Bo'ldi, tekshir. Bo'ldi. Bu yerda 80 million, to'rtta, mana 15 million, общий 95 million. Ham shu o'zingizga ham uncha ko'p pul ishlatmasangiz kerak. Shunchalik yaxshi ko'rasizmi? Albatta, nima deyapsiz? Indamadim, просто so'radim. To'g'ri, endi sanab o'tirishim shart emasdir. 100% dan ham ko'proq foiz bo'lsa, xuddi shunaqa to'g'ri-da. Bo'ldi, rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, kutib qolamiz. Kuchugingiz ko'proq kasal bo'lsin deyolmayman. Xo'p.